qimmatbaho sanoat xomashyosi sanalgan paxtadan olinadigan daromad iqtisodiyotimizning muhim tayanchlaridan biridir. Uni nesnobud qilmasdan o'z vaqtida terib olish hozirgi kunning asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Qiziruq tumanlarida paxta yig'im-terimi uyushqoqlik bilan olib borilmoqda. Tumandagi Surxon Cotton Textile Cluster xorijiy korxonasi paxtakorlari tomonidan bu yil 7260 gektar yer maydonida paxta yetishtirilib, barcha agrotexnik tadbirlar o'z vaqtida bajarildi. Mustaqillik hududida turibmiz, dalalarda turibmiz. Bugun ikkita oilaviy pudrat belgilangan o'sha shartnomaviy rejalarni o'rtog'i bilan bajargan. Ularni hozir kelib tabriklab, mana tegishli rahbariyatimizni tashabbusi bilan qilingan tayyorlangan sovg'alar tarqatildi. Ishlarimiz juda xursand bundan. Albatta, bu hosilni yetishtirishni o'zi bo'lmaydi albatta. Qancha kuch, qancha texnika sarflanib 19 ta mana bizni Qiziriq tumanimizda hududlar bo'lingan bo'lsa, shu 19 ta hududda bir qancha minglab sonlik opa-ukalarimiz, singillarimiz, akalarimiz, ukalarimiz tinmay mehnat qilib mana bu yetishtirilgan paxtani terib olish bilan shug'ullanyaptilar. Lekin mana boshqa joylarda 1.5 ming so'mdan kilosiga pul paxta puli, terim puli tarqatilayotgan bo'lsa, bizning klasterimiz rahbariyatini nimasi bilan tashabbusi bilan har bir kilogram terilgan paxta uchun 2 ming so'mdan pul tarqatilyapti. Hozir bitta oila bu pudratni teruvchi bitta terimchining o'zi 5 million so'm, 6 million so'mgacha mana hozir tergan paxtalar uchun mehnatlar uchun ish haqlarini oldilar. Hammalari xursand. Bularni mana shunaqa yaxshi ishlashlari uchun motivatsiya bo'lish maqsadida mana bu qilinayotgan ishlarimiz ular qatorida mana ularga issiq ovqatni joyida ta'minlab berilishi, issiq choylarni ta'minlab berilishi va ularni mana bu ijtimoiy sotsial masalalarga yordam berish holatlari ularni mana yana ham ko'proq ishlashga, ko'proq mana shu paxta terimiga ijobiy va jadal qatnashib, tezroq qisqa muddatlarda ularni yig'ishtirib olishga albatta o'zini samarasini beradi deb o'ylaymiz. Hozirgi kunda paxta terimini jadal suratda olib boryapmiz. Xudo xolasa belgilangan rejalarni ortig'i bilan bajaramiz. Dalalarda hosilning ko'pligi, terimchilarning dam olish joylari, oziq-ovqati va ularga qulay sharoitlar yetarlicha yaratilgan. Bu o'rinda asosiy e'tibor ishchi xodimlar uchun munosib mehnat sharoitlarini yaratish, ularni moddiy qo'llab-quvvatlash bilan bir qatorda terimchilarga oylik maoshlari o'z vaqtida to'lab borilmoqda. 10 gektar yerga paxta ekdik, erta bahor. Ishlarimiz ham o'z vaqtida erta bo'lgan. Mana shu 35 tonna paxta aldik. O'tgan yil ham 35 sentnerdan paxta oldim. Paxtani o'zidan 37 million sof daromad qildim. Mukofotim oldim. Xudoga nas, mana bu yil ham mukofot oldik mana bugun. Mustaqillik hududi rahbarining ta'kidlashicha, terimchilar asosan qishloq ayollari. Ularning paxta dalalariga kelib ketishi uchun avtobus ajratilgan. Shuningdek, fermer tomonidan ichimlik suvi hamda tushlik issiq ovqati tashkillashtirilgan. 290 gektariga paxta ekkanmiz. Buxoro 8 avl paxtadan. Shundan hozirgi kunda 80 gektarni terib bo'ldik va 30-33 sentdan hosil olyapmiz gektardan. Mana hozirgi kunda 7 ta pudratchimiz planini bajardi 35 sentdan. Mana sovg'alar, klaster sovg'alarini olyapti. Hamma narsa oziq-ovqatlarni klasterga yetkazib beryapti. Biz tayyorlab ishchilarga beryapmiz. Suvda hech qanday kamchiligi yo'q. Bu paxta yetishtirishda birinchi navbatda shudgorga bog'liq. Shudgorni juda chuqur qilib 40-50 santimetr haydash kerak. Shudgorlash kerak. Shuni shudgorlaganmiz, keyin dilnavoz deydi tekislaganmiz, keyin pusht olganmiz agat, keyin suvlaganmiz, keyin obi-tobida ekiladi. Ekkandan keyin 8-10 kunda ko'karib chiqadi. Ko'karib chiqqandan keyin obi-tobida kultivatsiya qilinadi, keyin kultivatsiyadan keyin chopiq yagona deydi, undan keyin oziqa beriladi, keyin 2-3-4 martagacha suvlanadi paxta, keyin shu chiqanga qilinadi paxta, shu bilan kultivatsiyalar 3-4 marta kamiz 7-8 marta ishlash kerakda orasiga. 8-9-10 marta ishlasa bo'ladi. Mana shu paxtalarga 8-9 marta ishlangan mana shularga. Shu 35 sentdan hosil beryapti. Ikkita pudratchimiz 35 sentda mana bajardi bugun. Hali hududimizning 3dan 1ini terib bo'ldik-da. Terilgan pudratcha bajarib ketyapti planni. Boshqa yerlarda 1.5 bo'lgan, bizda 2 mingdan tergan klassiga olyapti, mana hozir ham tarqatilyapti. Hech qanday puldan kamchiligi yo'q. Terim boshidan buyon, birinchi kundan buyon 2 mingdan to'lanyapti. Ha, 2 mingdan to'lanyapti. 1 kg paxtaga. Dalalarda ish qizg'in. Ilg'or terimchilar kuniga 150 kg-gacha paxta terib, yaxshigina daromad ham ko'rishmoqda. Hamma sharoitlar klaster tomonidan bajarib berilyapti. Ovqatlar o'z vaqtida, pullarni ham vaqtida olyapmiz. 135 dan oshirib teryapti.
Siz bir günde 135 kilogramdan aşık teriyatsız ha? Hı hı. Yani daromattan ne böyle şu hafta geldi? Kudaya şükür, bana bacılarıma kıymet verdim. Daromat yaşı. Üyde kurbeke oturduğundan zor. Künüge hesaplayıp görseniz 2000'den beri yaptım bana pulda. Bugün o aldık. 1 kilogram teri mi pahta geldi? Hı. Koyta rekkanık 1 kiloyum. Teri bu olingan paxta xomashyosi klasterga qarashli paxta punktlariga peshma-pesh yetkazib berilmoqda. Bugun paxta punktidagi barcha sexlar ishga tushirildi. Xayrli ish oldidan jonliq so'yilib Qur'on tilovat qilindi. Bu yerda qabul qilingan paxtani yig'ish, quritish, tozalash sexi, paxtani qayta ishlash zavodlari faoliyat ko'rsatmoqda. 3ta paxta qabul qilish maskani bor. Shundan hozir ko'rib turganingiz g'ilim va paxta qabul qilish maskani. Bir kunga mana 250 280 tonna paxta qabul qilyapmiz. Shu kunga qadar 3000 tonna paxta xomashyosini qabul qildik. Shundan Buxoro 10, Buxoro 8, Buxoro 102 navlari qabul qilindi. Shu bilan birgalikda mana paxta qabul qilish mavsumi jarayonida mana klasterga tegishli paxta qilib zavodini ham ishga qo'shdik. Bir vaqtda ish davom etyapti. Ishchi xodimlarimizga mana 3 smenada ishni tashkillashtirilganmiz. 3 mahal issiq ovqat bilan ta'minlangan. Birinchisi shu qaramlarga, paxta qaramlariga joylashtiramiz paxta xomashyosini. Mana shu bitta mana shu gillambok maskanini misol qilib oldiratgan bo'lsak, bu yerda 20 ta paxta qarami bor, bunt maydonlari. Har bir mana bunt qaramlariga 400 tonnadan paxta xomashyosi jamlanadi. Bunda mana ayvonlarimiz bor. Bu ayvondan quritish tozalash sexiga o'tadi. Bundan tozalash sexidan qayta ishlab chiqarish, jinlash jarayoni keyingi seximiz. Ishlab chiqarilgan tayyor mahsulotlarni pirislab, keyingi jarayonga uzatiladi. Bu yilgi mavsum ekin ekishdan tortib, hosil yig'ib olishgacha butunlay boshqacha tarzda tashkil etilgan. Sohada innovatsion g'oyalar asosida xarajatlarni kamaytirib, yuqori hosil olish uchun muntazam izlanishlar olib borilmoqda. Xususan paxta maydonlariga tomchilatib sug'orish texnologiyalari yo'lga qo'yildi. Mana buning foydasi tomchilar sug'orishda mana nasib xudo xohlasa mana paxtalar 40 sentimetrdan beri tomchilatib sug'orish natijasida bu nasib bo'lsa biz kelajakda buni yana amalga oshirish uchun yana rejalashtirilyapti klaster rahbarlari tomonimizdan yana buni tomchilatib sug'orish amallarini yana rivojlantirib yana gektarlar sonini ko'paytirib bu effekt beryapti shuni evaziga mana bu meni o'zim hozir planni bajarib, 30 sentimetrdan plan bajarib turibman. Xudoga shukr, bu yil yaxshi, natija yomon emas. Nasib bo'lsa, kelasi yilda 40 sentimetrga yetkazamiz. Yana bir ma'lumot, hosildorlikni oshirish va joriy xarajatlarni tejash hisobiga 10 gektar paxta maydonidan oddiy usulda sug'orilganda 49 million so'm foyda ko'rilgan bo'lsa, tomchilatib sug'orish tizimi qo'llanilganda 134 million so'm daromad ko'rish hisob-kitob qilingan. Shirashov istiqbol uyushmamizda 270 gektar paxta maydonimiz bor. 270 gektardan 27 gektar tomchilab sug'orishga. Oldin biz mana shu havuzlar yo'q edi. Mana shu dalani sug'orish uchun masalan 6 gektar yer suvlash uchun bir hafta yurardik. Hozir bir sutkada 6 gektar yer tomchilab sug'orishyapmiz. Mana shu paxtalarimiz hozir mana ko'rib turibsizlar. Hozir 35 sentini 40 sentini beradi. 2 marta sug'aldi. Lekin biz 4 marta, 5 marta sug'laganimizda 40 50 sentini beradi. Shu prezidentimizga, shu klasterimiz rahbarlariga, mana Qiziriq tumanidagi rahbarlariga rahmat aytamiz. Mana hozir qiynalmaydi. Odamlar qarang, mana suv nosozdan filtrlanib dalaga maydonga qo'yiladi. Texnika qidirmaymiz dalaga, saralga qidirmaymiz, dori qidirmaymiz. Hamma narsa joyida. 1000 tonnadan oshiq, mana 1000 tonna bo'lsa 1000 tonna 8 gektar yerga 6 gektar yer bo'ladi. Masalan, shu 27 gektar paxta bo'lsa 3 kunda sug'orib bo'ladi. 27 gektarimga masalan 60 tonna, 70 tonna suv ketsa, lekin oriqdan olib kelsak 200-300 tonna suv ketadi. Juda farqi katta, 15 barobar, 20 barobar. Buni lekin tomchilab sug'orib, isrobgarchilik ham dalani o't bosmaydi aka. Dalani zo'r, isrobgarchilik ham bo'lmaydi. Masalan, shu pustkay o'zimiz keladida, shu 6 kilometr keladi. Bu yerda shunday to'ldiramiz havuzni, havuzni boshlaymiz. Bitta kanapkani bosasiz, kanapka mana suv tarqab ketaveradi. Bu texnologiya bo'yicha o'qish qanday bo'ldi? O'qish yaxshi, ham men o'rgatdim. Masalan, bu ventilni ochasam, bu filtrlari bor. Filtrlarni tozalaydi, bir qum, tosh, bir 6ta 5ta filtri bor. Shu filtrni tozalaydi. Iflos bo'lsa suvni qaytarib to'gadi. Loylaqa bo'lsa, bo'lmasa kafilnida 20lik shlanka bor. 20lik shlanka tomchilasa suv olmay qoladi. Ana shuning uchun buni tozalab turadi filtrlar. Filtrlar tozalagandan keyin hamma yerga bir xil suv boradi. Aytish kerakki, ushbu tizimni joriy etganlarga davlat tomonidan talaygina imtiyoz va imkoniyatlar berildi. Masalan, 5 yil muddatga yer solig'idan ozod qilinadi.
suv tejovchi texnologiyalar joriy qilinganda yer maydonda kamida 5 yil mobaynida maqbullashtirilmaydi. Tumandagi Hakim Ishonov hududida ham tomchilatib sug'orish texnologiyasi o'rnatilib, samarali foydalanib kelinmoqda. Hakim Ishonov hududida 65 gektar maydonga sug'orish uchun tomchilatish texnologiyasi qurilgan. Shundan tomchilatib sug'orish texnologiyasida 2 ta nasos agregati ishlaydi. Tomchilatish texnologiyasining afzalligi shundan iboratki, bu sug'orish natijasida hech qanday isrofgarchilikka suvni tejash, suvdan samarali foydalanish juda imkoniyati katta. Shu tomchilatib sug'orish davomida biz 66 gektar maydonga tomchilatib sug'orish texnologiyasi yordamida sug'orilib, oldinlari 10-12 sentr hosil berib yurgan dalalarda hozirgi vaqtda 30-35 sentr hosil olish mo'ljallanmoqda. Bir so'z bilan aytilganda, Surxon Kotkul tekstil klaster xorijiy korxonasi mirishkorlari bu yil dalalarda yetishtirilgan paxtani nes nobud qilmasdan yig'ib olib, davlatga paxta sotish rejasini oshig'i bilan bajarish niyatidalar.